Qanday yaxshi. Bu yana nima balo bo'ldi? Qo'shnim odatda narsalarni ko'chada tashlab yurmasdi-ku. Ha mayli, olib kirib beraychi. Hoy, qo'shni. Qo'shni, uydamisan? Narsangni ko'chada qoldirib ketibsan. Hoy, kimdir bormi? Menga hech kim javob bermayapti. U nima? Qonmi? Men kiryapman. Kim bor? Hech kim yo'q ekan. Bu qon qayerdan keldi? Mayli, shu yerda qoldirib ketaychi. Nima, bu yerda qandaydir kitob bor. Qani olib o'qib ko'raylikchi. Agar do'stingizni qaytib ko'rmoqchi bo'lsangiz, tepalik ortiga 100,000 zumradni olib borasizlar. Sizda 3 kun vaqt. Nima? Bu hozir nima edi do'stlar? Uni qo'shnimni kimdir o'g'irlab ketibdimi? Do'stlar, bu haqda hammani ogohlantirish kerak. 100,000 zumradni yig'ishimiz kerak bo'lmasa. Axir u mening qo'shnim edi. Shuncha yildan beri. Unga men yordam berishim kerak. Xo'y, qishloqilar. Meni qo'shnimni kimdir o'g'irlab ketibdi. Unga yordam berishimiz kerak. Menga nima? O'zim qishloqqa qarzini bermay yurgandi. Ajab bo'pti. Hey, sizlarchi, men sizlarga gapiryapman. Sizlarga baribirmi? Qishloqning o'rniga o'zinglarni qo'yib ko'ringlar. Yordam berish xohlaganimizda ham qanday? Biz axir oddiy qishloqlarmiz. Mayli, unda boshqachasiga yo'l ko'ramiz. 100,000 zumradni berguncha basharasiga bir ikkita o'q solib qo'yamiz. Hozir mana bu yerda to'pponcha ko'rganim. Ha, mana ozgina ovqat ham olamiz. Tepalik ortida deyilgandi. Hozir o'sha tepaligini topib ko'rsatib qo'yamiz. Faqat qaysi tepalik? Bu yerda tepaliklar tiqilib yotibdi. Tuzukroq yozsa bo'lmaydimi bu tentak? Xo'sh, endi hamma tepaliklarni tekshirib chiqamiz. Bizda ataga 3 kun vaqt bor. Qaysi tepalik endi? Uni qidirish kerak shuncha payt. Tuzukroq yozsa bo'lmaydi-da bu tentakam. Xo'sh, birinchi mana bu tarafdagi tepalikni ko'rib kelaylikchi. Balki shu yerdadir, yo'qsa boshqa joylarni ham ko'ramiz. Men qayerdaman? Juda ko'p xurra ko'targansana, quloqni yeding lekin. Nima, yana sen kim bo'lding? Qayerdan kelib qolding? Nega meni bu yerga olib kelding? O'zingni o'chib. Agar do'stlaringga puldan ko'ra sen azroq bo'lsang, ular tez orada kelib qolishadi. Yo, mana qaranglarda, kallasi bor odam koordinatalarni ham yozib qo'yadi. Endi men har bitta do'ngilarni ham, tog'larni ham orqasini tekshirib yuramanmi? Kallasi ishlamaydigan to'poy ekan lekin. Bu tog' tikka bo'lmasa, bor kuchimni olib qo'yapti. Hali u bilan jang ham qilish kerak. To men bu joyni topaman, 3 kun ham o'tib ketib, qishlog'ini ham o'ldirib tashlashsa kerak. Menimcha men bu o'rmonlar orasida 2 soatdan beri yuribman. Qani bu joy? Ana u sandiqmi? Va nihoyat. Umid qilamanki, mana shu sandiq. Yo'qsa men o'zi hammasini o'ldirib tashlayman. Qanday bilmadim, o'ldirib tashlayman lekin. Shu joy bo'lsa kerak. Bo'ldi. Xo'sh, endi nima qilamiz? Rejalar bormi? Balki sandig'ini tekshirib ko'rarmiz. Biron nimasi bordir. Nonga balo bormi? Menimcha mana shu yerga 100,000 zumrad solish kerak edi. Non solib qo'yaylik. Mayli, 3-4 ta yana. Ana orqasida dastak bor ekan. Balki o'sha dastakni bossak biron nima bo'lar. Qani yo'l ochildi do'stlar. Menimcha biz o'sha yerga tushishimiz kerak. Biz qishloqni o'sha yerda topsak kerak. Uni o'g'irlab ketganini ham albatta. Qani pastga tushamiz yoki tushmaymizmi? Oxiri qaytib ketsak ham bo'ladi. Hazillashyapman albatta, pastga tushamiz. Olg'a. Bu yerda parkur bor ekan. Tushib ketsang tochni o'lasan. Bunday paytlarda eng muhimi epic faillarni qilmaslik kerak. Bir qaraganda osongina parkur, lekin o'lib ketish hech gap emas. Yana bitta sakraymiz va pastda qanaqadir uskuna bor. O'shandan o'tish kerak shekilli. Ana bu tugmani bossak uchib ketamiz. Hozir qarab turinglar. Men bunaqalarni ustasiman-ku, bilasizlar. Hozir bitta bossak uchamiz. Qaranglar, sizlar yuzlar qaranglar. 1 2 3. Men nima dedim? Yo, men nima dedim? Endi bu yerdan bemalol easy qilib o'tgandan keyin pastga tushamiz. Pastga ham nima, u yerda tuzoq bor shekilli. Voy yaramaslar. Shu yoqqa ham tuzoq qo'yib ketishgan. Tuzukroq pastga tushmam bo'lmaydi. Endi bu bizning o'rningdagi tuzoq emas, biz bunaqalarga tushmaymiz-ku ya. Ha mayli. Yo'lni davom ettiramiz. Bu nima? Bu endi hazilmi? Men qayerdan bilishim kerak qaysi biri to'g'ri kelishini? Mayli, boshladik. Bunisi yana bitta. Bularni ham bosib ko'ramiz. Xullas hammasini bosib tashlaymiz. Ochilmayapti-ku. Mayli, taslim bo'lmaymiz. Bizda hali vaqtimiz bor, menimcha. Bosamiz, hammasini bosib tashlaymiz. Ko'pi bilan bu yerda milliard kombinatsiya bo'lsa kerak, lekin ko'p emas. Biz hozir eshikni ochib qo'yishimiz ham mumkin.
yoki ertagami? Qachondir ochamiz-da. Qani, eshik ochildimi? Va ochilibdi, biz uddaladik. Jim. Sekin, hozir otib tashlaymiz. Bu yoqqa qara yaramas. Ikki o'qqa bormaydi deb vang'illab hammani o'g'irlab yurishga o'ylaymi buni? Hoy qishloq, bu yoqqa chiq yoki o'zim kiraymi? Chiq endi, nimani kutib turibsan? Ketdik. Zilzila boshlandimi? Ardi, endi men o'ylay boshlagandim, meni hech kim qutqarmaydi ham deb. Lekin sen kelding, rahmat. Ha mayli, tashqarida aytasan rahmatingni. Qochdik bu yerdan. Xo'p, menimcha qochdik shekilli. Sizlar qayerdan kelib qoldinglar? Bizga qishloqdagilar xabar berishdi. Ha, lekin vaqtida keldinglar. Va isko'chitlar yordamida orqanglardan topib kela oldik. Nima ham derdim. Menimcha kun juda ham qiziqarli bo'ldi. Qishloqni ham qutqardik. Video ham menimcha zo'r chiqdi. Agar u sizlarga rostdan ham yoqqan bo'lsa, bemalol like bosib obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. Sizlar uchun hamma ishni Arti yoki artefakt desangiz ham bo'ladi, farqi yo'q. Siz bir ikkita hujjatlarga qo'l qo'yib yuborishingiz kerak. Ha, albatta.